Aka uki xuddi düşmandek yaşar. Tunab qolgan eski hujra talashar. So'rashsa majburan, zo'rg'a so'rashar. Sen bunga sababsan, tosh bag'ir dunyo. Kimlarning dardiga darmoni yo'qdir? Kimlarning hayotda armoni yo'qdir? Kimlarning ilmi bor, amali yo'qdir? Adolatsizsan, poraxo'r dunyo. Sen o'zi bir kim, to'lmassan dunyo. O'z bilganingdan qolmassan dunyo. Hamma ketar sen, o'lmassan dunyo. Abadiy qolguvchi, yolg'onchi dunyo. Hasad qilmagin o'zga insonga. Bundayin bandani Alloh suymaydi. Bir so'zli mard bo'lmasa erkak hech qachon biri, ikki bo'lmaydi. Havas qil doim, yurgin quvonib. O'ksima do'stim taqdirdan nolib, o'z aybing yurasan. Birovga solib hech qachon biring ikki bo'lmaydi. Makkora bo'lar bil ayol xilasi. Qalbini zaf etar uning jilg'asi, notinch bo'lsa gar qurgan oilasi. Hech qachon biri ikki bo'lmaydi. Do'stman deb nomard do'stini sotsa, tuhmat toshlari nogahon otsa, omadi kulganda kibirga botsa, hech qachon biri ikki bo'lmaydi. Otasin onasin qadrin bilmasa, og'ayin bir tanu bir jon bo'lmasa, qalbiga gar zarra iymon bo'lmasa, hech qachon biri ikki bo'lmaydi. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Endi buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ola olmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Lardan shu bolamga yordam berib oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolamni tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin, iloyim. Inshaalloh.